bunun az gibi yoralım az gelir. Hatta 50 milyon verirsin yüzüme. Hatta başka 100 milyon verir ama. Hatta 20 milyon verir ama de. Devlet kusurdu mu kusur yaptınız? Ne ben yapma yapsın ya yani. Bana kovablarımla kim on be? Siz bunu inabetli olmayasın. Bu beni kovanmaz ya anakimmez. İşte dört tepeyeceğiz kurlarını koyu verebiliyor. Bu adam bozu buzu yapken eken bunca kadınlarını devlette başa kıladırken şey yok mu? Yengül Şakar hakimi Farhat Mirzayevki kattakon rahmet uzun buzan etsemem buzdurmadı çünkü miliselerine taşıdığını madur uzun uzun kutarlı bu bukulu miliselerine kapılı vitamızdı bu ilanımı bulumuzda hala organımız yok hapis etse meselesi hala sütlü git var bilmiyim iki ay buldu hala hem hal bugün yok şimdi ne dediğimiz gibi prezidentimiz hem kattakon rahmet bana hakimlerini kliyipken işiden Yengül Şakar hakimimiz Farhat Mirzayev Tambarovichga bana maşa tutulgan joy padarga hozirgina video siz gapirman beraman hokim va xursand bo'ling. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni. Odamku sen o'zingdan xulosa qil, sen uyingga birov buzsa. Noinsof hamman kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb. Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uydi, o'qil uydi, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib, buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga sen sizlarga bir topshiriq berish o'zi odam qo'rqadi. Oxirgi vaqtlarda smos mojarolari ortidan ko'plab muammolarga duch kelayotgan fuqarolar soni ortib bormoqda. Bunyodkorlik qilish uchun qaysidir fuqaro non topib turgan joyidan, yashab turgan uyidan ajralib, oylab, hatto yillab kompensatsiya pullarini ola olmasdan yurishi qanchalik to'g'ri? Bu ishlar qilinishi kerak bo'lsa, apil tapil emas, balki hisob-kitob qilinib, fuqaro roziligi bilan amalga oshirilishi kerak emasmi? Toshkent viloyati Yangiyo'l shahrida joylashgan Junariq bo'yidagi choyxonaning egasi Aziz Yo'ldoshev va Yangiyo'l shahar hokimligi o'rtasida kelib chiqqan norozilik harakatlari 26 fevral kuni yanada avj oldi. Odamni fuqaroni ijro harakat to'xtaydi agar maysa deyotgan bo'lsa. To'g'rimi? Mana qog'ozlarim bilan kelyapman. Siz buni inobatga olmayapsiz. Bu meni tog'ammas, ya amakimmas. 3-4 ta pechat qo'llarini qo'yib beradilar. To'g'rimi sizni? Men buni inobatga olmayapsiz. Ha? Nimaga inobatga olmayapsiz? Xayriyatingiz. Nimaga inobatga olmayapsiz? Qaysi qonundan kelib siz inobatga olmayapsiz? Nimaga? Nima uchun inobatga olmayapsiz? Ariza bilan. Ariza bilan? Ariza bilan hamma yoqqa qilganman murojaat. Hamma yoq. Ariza bilan murojaat qilganman, hamma yoq. Men o'zim buzyapman, o'zim buzam. Kunduz kerak emas menga bunaqa tomosha. Qani o'sha ikkita tayinlangan to'g'ri sizga xabarni olib. Yerga mana endi xotinimga beribdi. Kel bo'lgandan keyin bular yana ani Nuriddinga telefon qilib kelib qo'l qo'yib keting, joyi buzib tashlamoqchimiz debdi. Bir hamiz degan. O'zimga aytmasdan, men telefon qilsam, "Ya buni delaga tikamiz, delaga tikamiz" deb aldab bu yerga kelyapti bular. Mani bansadan yotganimdan foydalanib buzmoqchi-da bu. Foydalanib kelolmaydi deb o'ylaganda. Shunda qarorni chiqaribdi, talabnoma bosimni o'tkazyapti. Bu yerga ularga hammasi yetadi. Hozir bormi? Yo'q, siz hozir. Hozir gaplashing. Çıraklı kumandan, ne kadar bir çıraklı? Çıraklı.
Yo, mana bitta narsa da, endi qonunchilik ko'rsatdi. Qarshilik ko'rsatdi. Qo'rqib vositasidan bo'lsangiz, qarshilik ko'rsatdi. Biz hozir harakat ketyapti. Savol beraman. Savol beraman. Biladigan narsani. Statsionar davolanishda bo'lgan Aziz Yo'ldoshovga apellyatsiya sudi ajrim qog'ozi va ogohlantiruv xati kelmasdan turib buzish ishlari boshlab yuborilgan. Kompensatsiya undirish masalasi bo'yicha sudga qilgan da'vo arizasi to'xtab qo'yilgani bois fuqaro sinovga tushgan joyini hali buzmay turgandi. Negaki fuqaroda ko'rgan zararini undirishga ishonch qolmagan. 2018-yilda ham xuddi shu sinov muammosi bilan buzilgan do'koniga haligacha Yangiyo'l shahar hokimligi kompensatsiya to'lamay kelmoqda. Biroq hokim Farhod Mirzayev pullarni bosqichma-bosqich to'lab berishga va'da bergan. O'shanda tarixga qaytamiz. Buzinglar dedingiz, aytgan joyingizda yer yo do'kon beraman dedingiz. Endi eshitdim. Bor hamma narsa. Siz aytdingiz qarang. Bir og'iz gapingizni inobatga olib, biz buzib tashadik. Buzib tashadik. Nimaga? Biz sizni hurmat qildik. Senga qani? Topshirganman. Bo'ldi shu. Biz sizni hurmat qildik. Hurmatingizni qilib, yo zayava bermadik sizda. Berganman, topshir. 5 martalab Hadichaga jo'natishdi. Mani joyimni 5 marta jo'natishdi. Men berganman men. Anunga ham berganman. Nimaga? Nima bunday minus? Ularda hozir yozmagansan-da. Ekspertizga jo'natildimi? Ha, ekspertiza. 5 marta jo'natishdi bular. Sen ko'p pul chiqargansan, deyapti, jo'natyapti. Nimaga? Mani atsenkami qilgan bolalar? Misol uchun, Mamettaga uyla pul oldi. Ne, o'sha bolalar qilgan, Manatdan kami ham uylanyapti. Ne, meni ko'p chiqatdi, bularni ko'p chiqmaydi. Bo'lishi mumkin, balki taniga deshi hozir. 146 kvadrat bor. Men qarang, hokim bu, buzilib ketgandan keyin ham borib, 2 yil nalog to'ladim shu. Buzilib ketgandan keyin. Kerak bo'lsa, bu yil ham to'ladim, kerak bo'lsa. Mana 22-yil ham keldi nalogimda. Mana kimning endida bitta narsada hokimga men sochi prezidentimiz ham tadbirkorni qo'llab-quvvatlash kerak deyapti. 15 ta ishchim bor edi mana. Nashtida. Mana yotibdi bich bo'lib hamma yo'q. Sochi. Buzildi, odam o'tmayapti. Siz navbat biror marta o'sha buzib tashaganimiz uchun sizga gapingizga kirib, "Ke uka, qo'llab-quvvatlayman, mayli, bir og'iz gapimga o'sha paytda sen meni aytganimni qilib buzding, men senga deb bermadim." Siz aytyapsiz dokumenting ishkal aka, qani dokumenting? Men yuridikni o'qiganman, qonun qoidani zo'r bilaman, tushunaman. Bildingmi? Ha, bilaman. Bo'ldi, olur sutdan. Bilaman, men zo'r bilaman. Qonun qoidanida siz prosta men bilan murosa qilishingiz kerak edi. Men sizning fuqaroyingizmanmi? Men sizni oldingiga mamtga ko'p keldim. Ha, ikki marta keldingiz, lekin tayinli gap gapirmadi. Qanaqa gap gapirishim kerak? Siz aytyapsiz, Eldor deyapsiz, beramizmi deyapsiz? Biz bera olmaymiz deyapti Eldor aka. Menda video dasturlari ham bor mana shu. Biz bera olmaymiz deyapti Eldor aka. Bizimiz mana shuda hozir. Oilamiz boqadigan joyimiz mana shu yerda. Bozorlarimiz buzilib ketdi. Hech narsa olmadik. Libo insonga alam qiladimi aka? Libo insonga alam qiladi, to'g'rimi? Men sentrda deydi mana joyim. Hozir menga asinga qilib bo'ldi. Ha? Qara. Bo'ldi, bu asinga qilib bo'ldi, buni saniki. Topshirganman ham, sizlar qaytarib yubordinglar. Yo'q. Qaytarib yuborsa, men qaytarib yubordim. Sen bunu başka rasmını yapıştırıp gelgensende? Yok. O'ziniki mi? O'ziniki, 100% o'ziniki. Bana şimdi padazirini vardı şimdi. Bunların hakkı var, kaydarı var. Peki, karayın, hakim bu. Ali Şerekem aittı, başka rasmını yapıştır dedi. Ben aittim, yok dedim. Ben talaşmıyım ben dedim. Kanuni kılaman dedim de, Togami Toyi'deki dükkanını, dükkanını şunu alıp, yapıştırıp alıp geldim. Hadi. Şunu bütün mahalle tanı olalım. Şu rasmını, kalasız. Yüzleştiremem. Bu oldu, bana karayın. Bunu meyanı vermiyorum ben, olmadı mı? Doğru veresek. Bana yedi karayın. Bu seneki. Endi mana men bilan buni sizga kelyapti-ku buzilib. Shu yerda hozir buni qo'shib olamiz. Vapros ketyapti mana men bunda hozir sizga. Shunda sen men bilan qaraki obshiy bo'lganda qancha edi? 1 milliard nechi bo'ldi? 752 million bu chiqdi, 444 million bu chiqdi, bu 514 millionmi 516 million? 1 milliard qancha ham chiqdi, to'g'ri? 1 milliarddan chiqdi. Shunda men aytdim senga. Lupochasiga nima bo'lsa ham olaver. Mana demak pul mevzu edi. Mana men shunga berib yubordim deylik. Ertaga sudlash ko'rasanmi? Sudga bordim. Men senga dedim, men bayqara, sen birinchi borishing kerak edi, men emas. Men senga o'shanda 100 ming aytganman. Men agar borsam, sal yutib qo'yasan. Men eshitmadilar. Kasalxonada davolanayotgan Aziz Yo'ldoshovga oila a'zolari joyini buzilayotganini xabar berishdi. Buzilayotgan joyga kelgachgina ogohlantiruv qog'ozini taqdim etgan ijro xodimlariga nima deysiz? Taftish o'z voqea joyiga yetib kelganida bir avtobus ichki ishlar xodimlari va ularning boshlig'i, sektor prokurori, majburiy ijro boshlig'i va aynan mana shu ish bo'yicha ijrochi, hokim o'rinbosarlari buzish uchun olib kelingan zirhli texnikalar shay bo'lib turgandi. Qolganlari ko'mayli, ammo shuncha ichki ishlar xodimini bu yerga yig'ib nima maqsad? Biz shu savol bilan prokurorga yuzlandik. Salomatmisiz? Charchamaysizmi? Tinchsizmi? Salomatmisizlar?
Bize gel bu şunun müracaatı bu. Yerken iki bilersin bunu bu meseleden. Ne var? Kamera sizce ruhsat soruş mu? Hakik çıkar var mıyım ben de? Ruhsat, yok. Ruhsat bir masayız. Beni şahsi uzumdan akar mı? Zahımsızlıkım bu uzumdan. Xo'p, meni ham siz ham bilasiz, ommaviy axborot vositalari to'g'risida qonunga asosan. Men rozi bo'lmayman. Siz rozi bo'lmayapsiz? Men audioki video yozib olishga haqqim bormi? Yo, hozir men bitta narsaga aniqlik kiritmoqchiman, Erkin aka. Bu odam o'zi buzayotgan ekan, buncha xodimlarni davlatda boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Sektorning ishi bo'lsa kerak. Ichki ishlarning o'zining ancha ishi bo'lsa kerak bu yoqda. Shuncha odam to'polon ko'tarib o'zim buzaman deyapman. O'zim buzganimga qo'ymayapti. Traktor bilan uradi, traktor bilan suradi. Ha. Men traktor ham javob bermayapti, ichki ishlar bo'lim boshlig'i ham javob bermayapti. Bu yerda mana nechta militsiya, nechta ichki ishlar xodimi. Prokuratura xodimlari hammasi yo'qmi? Guvohi bo'lganingizdek, eski hammom, eski tos, janob prokuror, fuqaro sifatidagi daxlsizligingizni ish vaqtida davlat vazifasini bajarayotganingizdan nima aloqasi bor? Biz sizga shaxsiy hayotingiz haqida savol berganimiz yo'q-ku. Ommaviy axborot vositalari bilan bunday muomala yaxshi emas. Agar hammasi yaxshi va qonundagidek bo'layotgan bo'lsa, ichki ishlar xodimlari qandaydir jinoyatni bashorat qilib kelishganmi? Fuqaro Aziz Yo'ldoshov choyxonasi ichidagi buyumlarni olib chiqishi kerakligini va o'zi texnika olib kelib buzishni aytsa-da, mutasaddilar quloq solishni istashmadi. Buzyapti-ku bu! Nima qilishga, nima yoqmayapti sizlar tomonidan? Nima yoqmayapti? Buzyapti-ku bu! Nega buzdirtirmayapsizlar? Buzdirib shuncha odamni yetdinglar, kino ko'rsatyapti. Nega buzsa buzdirtirmayapsizlar? Nima to'xtadi bu yerda? Fuqaro Aziz Yo'ldoshov statsionar davolanishda bo'lganligini tasdiqlovchi hujjatni mutasaddilarga taqdim etsa-da, ular ushbu joyni buzishdan to'xtashmadi. Aslida Aziz Yo'ldoshovga tegishli bo'lgan joyga nisbatan qanday chora ko'rilishi kerak edi? Sud va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 23-moddasida ijro varaqasi kelgach ko'pi bilan 15 kun muddat belgilanishi kerak. Ixtiyoriy muddat tugagach joy buzilishi to'g'risida fuqaro aniq kun va vaqt bilan ogohlantirilishi shart. Xuddi shu qonunning 35-moddasida esa agar yer egasi yoki qarzdor statsionar davolash muassasasida davolanayotgan bo'lsa, ijro ish yuritishni to'xtatib turishi lozim. Yangiyo'l shahar hokimligi ijro xodimlari, ichki ishlar bo'limi mas'ullaridan ushbu harakatlarga izoh kutib qolamiz. Fuqaroning mulki karvonsaroy emas. Ushbu voqeadan so'ng Aziz Yo'ldoshov va onasining qon bosimi ancha ko'tarilgan. Odamda vahima uyg'otadigan bu buzish uchun tayyorgarlikdan maqsad fuqaroga do'stlik munosabatini ko'rsatyaptimi yoki yo'q, bunga o'zingiz baho bering.
Bana ben yoldaşım Azizcan. 25. fevralda acıram çıkan bu seyem apelatsiya şikayetim acıramı. Bana bugün 26. günü beni hiç kanaka ogohlantirmasdan, ogohlantirish qatiyan bermasdan, majburiy ijro ixtiyoriy muddat bermasdan, mana joyimni kelib buzishdi. Bugun hiç narsa tayinlamasdan, mana nima deyman endi, Yangiyo'l shahar hokimi Farhod Mirzayevga kattakon rahmat. O'zim buzaman desaman, buzdirmadi. Shuncha militsiyalarni tashadi, nimadir o'zidan o'zi ko'tarilib, bu qilib militsiyaxonaga olib kirib ketamiz deb o'yladimmi? Endi nima deymiz endi prezidentimizga ham kattakon rahmat. Mana hokimlarni qilayotgan ishidan fuqaro o'z joyini o'zim buzaman desa ham buzdirmasdan majburiy tartibda mana traktorlar bilan buzib dabdala qilib tashladi. Hech narsamizni olishga ulgurmading ham. Nima deymiz endi? Pulimizni hali olganimiz yo'q, kompensatsiya masalasi hali sudda ketyapti. Bilmayman, 2 oy bo'ldi, hali ham hal bo'lgani yo'q sudimiz. Lekin uni hokim to'xtatib qo'ygani 100% aniq bu sudda ham. Buzish uchun shunaqa ish qildi, mana majburlab buzib tashladi. Iltimos qilib olardikki, mana ko'rganlar, bilganlar, mutasaddi tashkilotlar o'z nima deydi shu video nimamizda, sarlavhamizda o'z kommentariyada so'zingizni yozib qoldirishingizni iltimos qilib qolamiz. Ko'ringlar hokimiyat, militsiyalar qanaqa baho beradi. Ko'rib turibsizlar o'zingizlar vaziyatdan xabardorsizlar. Yangiyo'l shahar hokimimiz Farhod Mirzayev Qambarovichga mana mana shu buzilgan joy padarga do'kon qurib yo biror narsa qurib, xudo xolasa mana qiynalgan oilalar bo'ladi. Muhtoj oilalar bor. O'shalarga nima deydi? Do'kon qurib berasizmi? Nimadir qilib berasizda. Xullas kelam, mana shu joy sizga. Mazza qiling, ishlating, do'kon qurib soting iloji bo'lsa. Sog' bo'ling. Yangiyo'l shahar hokimimiz Farhod Mirzayev Qambarovichga sog' bo'ling. O'zingizni qiynayotgan muammolarga taftish uz bilan yechim topishni istaysizmi? Unda ijtimoiy tarmoqdagi kanallarimizga obuna bo'ling. Murojaat uchun 55 kodi bilan 501-66-77, 55 kodi bilan 501-77-66, 33 kodi bilan 577-77-66, 94 kodi bilan 863-77-66 raqamlarimiz orqali bog'lanishingiz mumkin. Taftish uz hamisha zamon bilan hamnafas, siz bilan birga.